Farg'ona viloyatida bir kunlik holat tahlil qilinganda jami 1932 ta qoidabuzarliklar aniqlandi. 774 ta transport vositasi vaqtinchalik saqlash uchun jarima maydoniga joylashtirildi. Ular orasida esa haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lmay turib avtomobil boshqarayotgan yoshlar ham aniqlangan. Farg'ona viloyatining Quvasoy shahar hududidan o'tgan Quvasoy arxiv avtomobil yo'lining 21-kilometrida haydovchi 2004-yilda tug'ilgan, haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lmagan yigit Quvasoy shahar arxiv mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi sherigining otasiga tegishli Nexia 1 rusumli avtomobilni birgalikda tegishli hujjatlarsiz boshqarib ketayotib, tezlikni oshirib yuborishi oqibatida boshqaruvni yo'qotib, yo'lning chap tomonidagi to'siqqa borib urilgan. Natijada haydovchi bosh miya yopiq shikasti, qo'shaloq shikasti tan jarohatlari bilan shifoxonaga yotqizildi. Voqea joyiga kelib, voqea joyini o'rganganimizda yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan yo'limiz davlat ahamiyatidagi yo'l bo'lib, yo'lning eni 9 metr, yo'l chiziqlari, yo'l belgilari bilan to'liq jihozlanganligi aniqlandi. Yo'l transport hodisasining kelib chiqishiga sababchi haydovchining malakasi yo'qligi sabab bo'lgan. Kechki soat 20:45 Farg'ona viloyati ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi navbatchilik qismiga kelib tushgan xabarga ko'ra, Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani hududidan o'tgan Marg'ilon temir yo'l bekati Qumtepa Qoraqo'shchi Qo'shtepa tuman markaziga kirish avtomobil yo'lining 4-kilometrida haydovchi va velosipedchi ishtirokida yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi. Haydovchi 1995-yilda tug'ilgan, ishonchnomasiz Lacetti rusumli avtomobilni boshqarib borayotib, o'zi bilan bir yo'nalishda oldinda yo'lning o'ng tarafida ketayotgan velosipedchini 1948-yilda tug'ilgan Qo'shtepa tumanida yashagan fuqaroni urib yuboradi. Natijada velosipedchi olgan tan jarohati tufayli voqea joyida vafot etgan. Yo'llarda harakatlanishda tezlikni me'yoridan oshirish, yo'l qoidalariga amal qilmaslik ko'pincha mana shunday ayanchli oqibatlarga sabab bo'ladi. Gulnora Yunusova, Farhodjon Ishonov, Farg'ona yoshlari.